nima uchun avatar uzumidan bog' qilishimiz kerak assalomu alaykum hurmatli dehqon bog'vonlar uzum ishqibozlari, kanalimiz kuzatuvchilari bugun 23 oktyabr biz uzum bog'ini tepasida aniqroq aytganda avatar uzum bog'ini tepasida turibman hozir op ko'rib turibsiz mana qip qizil rangga burkangan o'tgan yili undan ilgari 2 yil oldin avatar uzumini ajratish uchun bargi qizaradi kuzda shundan ajratsa bo'ladi deganida ko'pchilik yo'q bu kasallikku yo, aldama degandi mana bugungi kunga kelib hamma amin bo'ldiki haqiqatdan kuz kelsa e, avatar uzum barglari to'q qizil rangga kirishni boshlaydi keyin asta qurib to'kiladi ko'rishingiz mumkin narigi boshqa tepasi husayni bunisi e, manikyur finger uzumi mana bu ko'rib turganingiz mana katta gektar ko'ryapsizmi Ma man hozir men tepalikda turibman o'zim keyin e, bu uzum toshliqda qanday bo'ladi suvsizlikda qanday bo'ladi deganlarga mana bu tarafimiz adirlik ko'ryapsizmi adirni tagida mana shu bog' joylashgan mana shunaqa joyda yer ham uncha toza turpoq emas tosh aralash mana yerlarni ham ko'rishingiz mumkin mana toshliq tepasi adirlik past ko'ryapsiz mana shu hamma ko'rib turganingiz avatar uzum bog'i bo'ladi e uzum qolibdimi e, duvaraklardan ham O'ktamjon. Mana o'ktamjonman hozir men tepaga chiqib olganman bemalol chiroyli -ol, bo'lib ko'rinsin dedim bog' mana bu tarafi ketgan qara. Mana o'ktamjon pastda bu uzum nimamiz 2 metr balandlikda olib kelingchi Uh, bu mana bu avatar uzumimizni uh, hosildan yig'ib olib bo'lindi terib olib bo'lindi undan qolgan uh, kichikroq boshlari kichikroq donlari qolgan uh, katta boshlari haqida ko'rsatib videolar ham qilganmiz hozir buni mayizini ham ko'rsatamiz uh, do'stlar bu uzumni bizga tojikistonga nafaqat bu avatar uzumini bundan tashqari manikur finger uh, lambarjini helloin yana bir qancha yangi navlarni e, g'ulom g'ulomxoja aka olib kelgan tojikistonga mana shu e, manikur fingerga o'n yildan oshdi ha o'n yildan e, bunga bir to'rt yildan oshib qoldi avatarga to'rt yil bo'ldimi avatar to'rtinchyil to'rtinchi yil bo'ldi mana shu tojikistonga kirib kelganiga ki mana shu akamiz e, sababchi bo'lgan olib kelgan va bugungi kunga kelib mana shunaqangi katta katta gektarlarga aylantirgan ya'ni avatar uzum bog'iga ulab e, yetishtirilyapti bugungi kunda agar kimga ishonchli ko'chatlari yoki qalamchalari kerak bo'ladigan bo'lsa telefon raqam qo'yamiz bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin biz hozir tojikiston tursunzoda shahridamiz e, mana shu ko'rib turgan bog'laringiz hammasi yuz foiz avatar e, nariyog'ida yana lambarjini bog'i bor helloin daraxtlari bor alvika uzumlari bor bundan tashqari ilgari videolarda ko'rsatganmiz o'n to'rt xildan oshiq yangi navdagi uzum navlari urug'siz urug'lik navlar bor bular <laughs> haqida bilish uchun oldingi videolarimizni ko'rishingizga <laughs> to'g'ri keladi hozir <laughs> biz borib <laughs> bu avatar mayizini avatar uzumini mayiz qilingan holatini ham bir ko'ramiz mana akalar avatar bog'ini ichki ko'rinishi endi mana bunaqa qoldiqlar qolgan lekin maza joyi shuda ayniqsa mana buni aytmaysizmi mana bunaqa mayiz bo'lib qolgan joylari boru asal bo'lib qolganda bular yesangiz yes. keyin bu yerda nafaqat avatar balki o'sha tag payvandlik kober remsi shunaqa yovvoyi ildizlar ham bor nima o'ktamjon qayerda edi o'sha koverlar payvand qilingan ana shular ham ko'm ko'k bo'lib o'zi bargi ham mana tutni bargiga o'xshab искусственный barggka o'xshaydi qarang 3 to'rt xil sortlarimiz bor shu yerga ulangan har bitta qo'liga ttadan ulab qo'yilgan mana bu Bu bo'g'indan ham ma'lumda qarang bo'g'inni oralari uzun uzun bo'ladi bu yerda cober besh beb rems e, yana teleki qaysidir bitta nav bora to'rt xil nav bor bularni novdalari belgilab qo'yilgana hammasini belgisi bor payvand qilingan joyidan mana mazasi yaxshiemas ekan deydiganlarga mana kelib hozir yesin a maza qilib yeysiz karsillaydi mazasi ham вообще zo'r donlarni qarang b ikkinchi hosil dvaragida endi bu ayniqsa mana bunaqa joyida mayiz bo'lib qolganini yesangiz vообще zo'r nima uchun avatar uzumidan bog' qilishimiz kerak mana shu bizni videolarimizni birma bir ko'rib chiqsangiz bu savolga javob olasiz avatar uzumining hosildorligi yuqori undan tashqari e, bozorda nafaqat o'zimizni ichki bozor balki tashqi yevropa bozorlarida ham e, narxi boshqa uzumlarni narxiga qaraganda qimmat hosildorligini e, ko'ryapmiz yuqori bizni iqlimga mana shu o'rta osiyo iqlimiga har qanday holatiga holatida bo'laveradigan nav uni ustiga doni yirik urug'siz yana bundan ham tashqari mobodo agar uzumni sotolmay qolganingiz taqdirda ham buni endi bilmadim hozirgi kunda eng zo'r uzum uzumlarni ichida avatar bo'lib turgan bo'lsa shu ham agar narxi tushib ketadigan bo'lgan taqdirda ham siz mayizini qilib sotishingiz ham mumkinda mayiz qilish juda ham oson ya'ni urug'siz bo'lgandan keyin mayiz qilib ham mayizini pullasangiz ham bo'laveradi shunaqa undan keyin mana ko'rib turganingizdek mana yer ko'ryapsiz juda zo'r turpoqlik qora turpoq yer emas toshloq yer toshlik aralash yer ko'rdilariz tepada adirlikni ko'rsatdim adirlikni yon joylashgan shuni adirni havosigami yoki boshqa narsagami mana shu joylarda ayniqsa juda ham zo'r bo'ladi avatar uzumi buni oldingi videolarimizda ham ko'rsatdim mana hozir qolgan uanlarni ham ko'rishingiz mumkin bu o'zi mana mana shu daraxt husayni bo'lgan mana bitta yarimta husayni uzum qolgan ko'rdizmi husayni uzumga payvand qilingan uch yil bo'ldi a o'ktamjon uchinchi yil bu yil payvand bo'lganiga bu o'tgan yili payvand bo'lgan ha o'tgan yili bo'lgan o'tgan yili payvand hosili bu mana bu daraxtlarga o'tgan yili o'tgan yil qilingan payvandni hosili mana mana shu yerlaridan mana payvand bo'lgan joyi biz hosilni xolodilникka uzib oldik bu ikkinchi hosili qizarganlarni qizarganlarini qogizib ketganmiz duvaralarni <festivals> ha hozir bu birinchi hosil уже yaxshilari olinib холодильнikka qo'yilgan bu ikkinchi hosil duvarak holati o'shaning uchun ham ba'zi avatarlar mana ko'rishingiz mumkin duvarak ham qilganda ikkinchi hosili mana ma'lum sal sal qizarib qizargan ya'ni qoraymay qolgan bu ikkinchi hosili bilingki ikkinchi hosil qildimi Uje bu uzum shu serhosilligidan dalolat xuddi mersedes uzumiga o'xshab xuddi shunga o'xshab avatarga o'xshab lambarjini uzumi ham juda serhosil bo'ladi u ham rosa duvarak qiladi lambardini qolganmi bog'da uzilmagan bir ko'rsak birinchi sortlarini xolodilnikka uzib olganmiz ikkinchi sortlari qolgan tepada helloin uzumi bor bitta ko'rib qoldim uni ham hozir ko'rsatamiz shunaqa gaplar do'stlar agar sizlarga eng ishonchli avatar ko'chati yoki qalamchasi Lamborghini, Manicure finger helloin shen Muscat, Alvika yoki mana bunaqa ildizlar ya'ni taglar, Cover 5 bb deysizmi rems deysizmi boshqa navlari kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin istalgan miqdorda istalgancha qilib beramiz bu coverni ketishini qarangda shuni boshini toping mana bu uchi ekanda mana bu uchi novdan uchi boshi qayerda ekan shuni? Mana. Mana bu mana mana e, mano, <laughs> e, bu 2 yillik novdachasi shu yerdan ketgan mana mana bu kana mana bu mana shu novdasi nechi metr u besh olti metr chiqadi. qarib 6 metrga cho'zilgan shu 6 oyni 6-7 oyni davomida mana shu yangi chiqqan kurtak 6 metrgacha cho'zilibdi bu payvantakka ulangan uzumlar kelajakda hosildorligi zo'r bo'ladi kasallikka chidamli ya'ni yangi bizga kirib keladigan yani, hali biz bilmaydigan kasalliklar bor o'shanaqangi kasalliklarga e, mana shu yovvoyi ildiz chidab e, beradi ham hosildorlikni oshiradi bu payvand taglar e, yerlarni holatiga qarab aniqlanadi ya'ni toshloq yerlarga qanaqa payvantak quruq yerlarga yoki zak yerlarga qanaqa payvantak tanlash bular alohida mutaxassis yordamida tanlanadi mana bu yerda mana helloin uzumi ham bir ikki bosh qolib ketibdi mana helloin mana mana shu bolalar ko'paytirgan shu helloini zimini <laughs> payvand qilib ulab har joyga olib borib ulaverib ulaverib mana shuna qilib bog'ni yirik holatiga keltirgan mana shu helloilar mana ikkinchi hosillari bilan Xo'p, mana avatar <laughs> mayizini olib chiqibdi. aka rustamjon ukasi o'ktamjon asosiy ishda mana shu bolalar <laughs> qiladi mana avatar <laughs> mayizini ko'ringlar aka bu quritilgani bu dorilanmagan dorilanma shunday soyada quritilgan bitta yeb ko'raylik bitta yuorib ko'ring quruq ham ketmagan go'shtikkina bo'libturibdi bundan sotuvga ham bora xudo xohlasa объемны qarang kattaligini mana shunaqa do'stlar kimga ko'chat qalamchalar kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar